Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Biza bugun Mirakidan bitta zo'r taklif chiqib qoldi. Variantga bo'lib to'lashga dachaga mo'ljallangan hovlimiz chiqib qoldi. Mana shu 84-maktabda shundoq ro'parasida joylashgan yo'lning yuzida. Mana bu tomondan Mirakini sentridan kelish. Mirakini sentri o'zi mana shu. Ko'rib turibsizlar, mana maktab. Shundoq ro'parasida. Mana shu yerdan zo'r taklif sizlarga. Mana bu tomon yo'l, mana maktab. Shundoq mana shu ko'chadan shundoq tushishdan mana suv oldiga suv o'tgan mana. Suvdan muammo yo'q. Shundoq mana shu ko'chaga kirishdan ikkinchi uyimiz mana. Buni xohlang uy qiling, xohlang dacha qiling. Dachaga mo'ljallangan 2 etajlik mana ko'rib turibsizlar. Juda ham chotki qilib qurilgan. Qurilish ham anchagina xarajat qilingan. Ko'rsanglar bular o'zlaring. Narxi ham puliga yarasha. Bir sezonga nasib bo'lsa, xudo xolasa, bir sezonga kamiga yarim pulini chiqarib telasa bo'ladi-da. Normalniy dacha qilsa, qurilishi chotki. Ko'rib turibsizlar. Bu hovlimiz 4 sutikdan iborat. Mana shu 2 qavatli binosiga, birinchi qavatiga hol qismidan tashqari 3 ta xonasi bor. Ikkinchi qavatiga hol qismidan tashqari 5 ta xonasi bor ekan. Mana bu darvoza xonasi, katta darvoza xona tashlangan. Ko'ryapsizlar, plitalar qo'yilgan. Regel, tumba, xullas hammasi chotki qurilish qilingan mana. Bu tomoniga ham qurilish mana ko'rsanglar bo'ladi. Chotki qilib dacha qilib qo'ysa, bir sezonga kamiga yarim pulini chiqarsanglar bo'ladi. Basseynga ham chuqur kovlangan ekan. Basseynni ham boshlashganda mana bu xonalari ham juda katta mana. Mana ko'rsanglar bo'ladi. Juda sifatli qilib qurilgan. Xonalar ham katta. Mana bu zal qismi. Bu yoqda hol qismi. Bu yoqda yana bitta katta xona. Bu yoqda ham bu xona ham anchagina katta ekan. Mana bu ikkinchi qavatdan ko'rinishi. Mana ko'ryapsizlar. Juda ham sifatli, juda ham baquvvat qilib qilingan mana. Betonlari mana shunaqa holatga keltirib qo'yilgan. Menimcha bunaqa taklif har kun ham chiqavermaydi. Shuning uchun menimcha shoshilganlaring ma'qul. Shoshilib qolsanglar, ulgurib qolasizlar deb o'ylayman. Mana bunaqa katta qurilishga o'zi normalniy pul ketadi. O'zi shu men shu darajaga yetkazaman desangiz, o'zi ancha pulingiz ketib qoladi. Shuning uchun bunday olib qarasa, hozir Mirakini yerlari sotiga 10 ming bo'lib turibdi o'zi. Bunday olib qarasa, yeri sizlar tekinga qoladi mana. Mana bu yoqdan zina qismi ishlanmagan hali. Mana. Menimcha shoshilish kerak, bunaqa taklif har kun ham bo'lavermaydi. Xullas, mana shu 4 sutiklik Mirakini markazidan 8 xonalik qo'shimchasi mana bunaqa mana balkonlar qilingan. Pastiga mana shunaqa qilingan. 4 sutik 8 xonalik mana shu obyektimizni xohlang naqdga, xohlang
yarmini berib turib, qolganini 1 yilga bo'lib to'lashga ham rassrochka qilib beramiz. Bu juda zo'r taklif. Menimcha bunaqasi har kun ham bo'lavermaydi. O'zi Merakidan bunaqa joy har kun ham sotuvga chiqavermaydi, bilasizlar. Bunaqa joy qidirib yurganlar ko'p. Xullas, mana shu joyda narxini 98 ming deyapmiz. 98 mingga baholab turibmiz. Naqd bo'lsa kelishtirib beramiz. Agar bo'lib to'layman desangiz, boshdan 50 mingni berib turib, qolganini 1 yilga bo'lib to'lasangiz bo'ladi. Pastda nomerlar qoldiraman. Aloqaga chiqsangiz, yana ham batafsil kelisha olamiz. Like bosib, podpiska bosib, shunaqa joy qidirib yurganlarga videoni tashlab qo'ysanglar, yana ham manfaatli bo'ladi. Ovora bo'lib qidirib yurishmaydi. Mana tayyor variant. Bitta remont qilib, mana bitta basseynchani qilib ishni boshlaysiz. Bir sezonga hech bo'lmaganda yarim pulini chiqarib olasiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.